Daraxtni nega kesdi? Maktab hovlisini obod qilish uchunmi yoki shaxsiy manfaat ko'zlab? Ayni masalaga oydinlik kiritish maqsadida kameramiz nigohi Pastarg'om tumanidagi 29-chi maktabga qaratildi. Ammo bizning bu yerga kirishimiz ham oson bo'lmadi. Sababi qorovul direktorning topshirig'iga asosan bizga to'sqinlik qildi. Asosiy maqsaddan chalg'imay dastlab erinmay kesilgan daraxtlarning sonini sanab ko'rdik, 40 ta. Endi izoh olish uchun maktab direktori yoki uning o'rinbosarini kutishimizga to'g'ri keldi. Ammo ancha vaqtni o'tkazdik. Daraxtlarni kesish uchun tayyorlangan hujjatlarni ko'rish imkoni bo'lmagandan so'ng tuman hokimligiga bordik. Tuman hokimining o'rinbosari bilan uchrashdik. Bor hujjatlar bilan tanishdik. Tashabbus maktab direktoridan chiqqan. Tuman hokimligi mutasaddilari tegishli tartibda murojaatni o'rgangan, nazorat qiluvchi idora vakillariga xat chiqargan. Ammo gap O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi huzuridagi bioxilma-xillik va muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni muhofaza qilish va ulardan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi Samarqand, Jizzax va Navoiy viloyatlari bo'yicha hududiy inspeksiyasidan chiqqan. Ular o'z xulosasida 40 ta daraxtdan 7 tasini hokimning farmoyishi, 33 tup daraxtni esa pul to'lab kesish mumkinligini aniq raqamlar bilan belgilab berishadi. Maktab direktori pul bilan hal qilsa bo'ladigan ishni tadbirkorga aytirib 10,575,336 so'm bilan hal qiladi, qo'yadi. Tuman hokimining o'rinbosariga hamma hujjatlarni taxlab qo'l qo'ydiradi va yillar davomida o'sib ulg'aygan chinorlarni kesib tadbirkorga pullaydi. Pastarg'om tumanidagi 29-chi maktab direktori menga hamma hujjatlarni taqdim qilgandan keyin uni men 10 kun davomida to'lig'icha o'rganib chiqib qo'l qo'yib berdim. Aytishlariga qaraganda bu pullarni direktor o'z kissasiga solmagan. Aksincha, maktabga kompyuter olgan, yana nimalardir xarid qilgan. Xo'sh, o'zi maktabning kompyuter bilan ta'minlanishi davlat tomonidan amalga oshirilishi kerakligini direktor bilarmidi? Bu savol ham ochiq qoldi. Sababi biz tumanda qariyb 6 soat bo'lgan bo'lsak ham maktab direktorini topa olmadik. Hatto xalq ta'limi tuman bo'limi mutasaddilari orqali chaqirtirsak ham kelmadi. Bu yoki ishga bo'lgan sovuqqonlik yoki bo'lmasa xulosasizdan. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.